Yunus aka Hazratimni qishlog'idan mana usta akamiz, biz Xonovoddanmiz. Mana hammomni boshladik. Ikki kishini ishi ancha nima bo'lar ekan, barakali mana. Ishni boshladi usta akam, o'zi g'isht olib, o'zi uraveradi mana. Zo'r, bunaqa ustakalardan ko'paysin, urug'idan ko'paytirish kerak bunaqa ustakalarni. Mana Ishlari ham hammomdan boshlab ishlari ham ideal ekan mana. Ha, nomer 1 bir degani mana shu bo'ladi. Chempion mana. Ikki kishi ancha ish qilsa bo'laverar ekan. U odamni ko'paytirish kerak yo'q ekan mana. Ota Jahongir Mirzo. Meniki Hamidullo, Xonovoddan, Jo'yid rayon Xonovoddanman. Alisher Navoiy kolxozi. Allohga hamd va sanolar, shunday bir muxlislarim borligidan. Murojaatli bo'lsa, telefon nomeri aytib keting, usta aka. Telefon nomerlar aytam, Jahongir, nechi edi nomer emas? Yo, aytam. Yo, men baribir qasd solmayman tabi. Usta bas, bitta usta bo'lganimda men ish olgani siz birga yursangiz olaveraman ish. Usta akam nomerimni aytgani qo'rqdi. Chiqaraveradi, chiqaraveradi deyapti. Chiqaraveradi.